Hammaga salom, do'stlar. Yo, hammaga salom, do'stlar. Sizlar bilan man Adhamchik. Bugun sizlar bilan biza Lisa bilan survival qismini, ikkinchi qismini olamiz. Biza narsalar qilib yashagan ekanmiz. 50 kun, 50 kun, 45 mi, 46, 46 kun yashab qolibmiz. Videoga olinmabdi, shundan uzr so'raymiz. Biza ancha muncha rivojlanuvdik. Biza shuni ikkinchi qismini olishga qaror qildik. Salomlashib qo'y, Lisa. Hammaga salom. Bugun biz mana 46-kunimizni boshladik. Ikkinchi qismini boshladik. Unda video yoqsa like bosing, obuna bo'ling. Unday bo'lsa boshladik. Jonim kam. Yo, bitta joni qoldi. Nima urasan, jonim kam. Inte. Urma, iltimos. Biza nima qilmoqchi edik? Bitta jon bilan yuradigan og'aylarimiz bo'lsa, jo'natib qo'yinglar. Voy, o'ladim. Yo, o'ladim. Videoni orqasiga qaytib ko'ringlar, sal qoldi o'lishimga tish. Palakat sal bunday bo'lib qolibdi. Ay, ay. Lisa, to'xta, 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 to'xta. Biza maqsadimiz qishloq topish. Ketdik. Tezroq yur. Opa. Opa, opa. 100 kun ichida qishloq topishimiz kerak biza. Biza 100 kun yashab qolishimiz kerak. Biza 46. Mana bugun 46-kuni, 46 ni o'tkazib 42 ga o'tamiz. Opa. U mana jangildan ham chiqdik. Yaxshi. Bu degan, agar hozir temir topsak borki, juda yaxshi bo'lardi. Temir topdim. Bitta dona. Temirim bor ekan u. Lisa, oldimga kel. Katta g'or ekan bu yer. Men tarvuz yerish bilan boraman. Arbuz. Arbuz bor u. Muncha arbuzni nima qilasan? Shuni ayt menga. Manda fakel, mana fakel bor ekan bitta. Opa. Opa, temir, kel, kel, bu yoqqa kel, oldimga. Mana. G'or bor ekan mana bu yerda. O'sha yerga kel. Boraman. Topdingmi? Ancha muncha temir. Ay! Ikki dona jonim qoldi. Uraverma. Sen deb u halok bo'lishimga sal qoldi. Agar hozir bitta men Temir sindiryapsan? Ha? Yo'q. Temir. Ko'mir olsan? Man temir bilan ovora bo'laman. Keyin birani yasab olamiz, full birani. Do'stlar, man Lisa bilan bitta video olmoqchiman. Kim birinchi redstone'dan ko'proq narsalar qilib olsa, o'sha yutadi degan challenge. 20 minut vaqt beriladi. O'sha 20 minut ichida kim ko'proq narsa qilib olsa, o'sha yutadi. Bo'lmasa, bilmayman. Okey, mana bunday qilib qo'yamiz, yo'qolib qo'yamiz. Lisa, qanisan? Tentak kalla. Spam bor ekan, spam der, spam der. Lisa, ha? Nimani spam der bilmayman. Spam der bor ekan. Ii, brat, qoch skeletonniki. Jonim kam. Qoch, tepa. Men o'laman, men o'lishim aniq, do'stlar, men o'lishim aniq, to'g'rimi? Jonim to'g'ri olib keyin chiqaman. Lisa. Nimaga gapirmay qo'ydi bu qiz? Ha, menda uzoqqa ketib qolibdi. Mana endi gapir. Hech kim biza like bosmayotgan uchun. Hali ham obuna ham like bosmashibdi chindan ham. Kamtar Qachon bir 20 tami 10 ta bo'lsin gapiraman. Tinmay gapiraman. Keyingi videolar qanday gapirasan? 10 ta bo'lsa, 20 ta bo'lsa. Keyingi videolarni sen gap bermay gapiraman. Mayli. 40 ta. Spam derdi, buzaylik, spam der bor ekan. Ketdi, xudo. Gapirmayman, man like bosishmayapti. O, bittasi like bosdi уже. Endi gapirasan. Obunachi, obuna bo'lishmadi-ku hali. Qara, men spam der bosaman, sen odam anolarni bos. Maxluqlarimiz skeleton ekan o'zi. Skeletonlar ko'payib ketganini qaranglar. Bittasi bizaman, qoch. Oppa. Spawner buzildi, xalos bo'ldik spawnerdan. O, bittasini skelet, bittasini bosdim o'zim. Yaxshi, sen ham bos, bos. Yordam ber menga. Pichoq. E, qoch. Men ham jonim kam. Men ham jonim kam. Yo'q. Yarimta jon. Yarimta jon. Men o'laman. Ha, do'stlar. Shu yarimta jonim qolgani uchun ham bitta like bosib qo'yinglar, iltimos. Sizlar uchun qancha mehnat qilyapman. O'lmaslikka harakat qilyapman. Alisa. Keyingi videoda yana chiqasam yoki like bossa chiqasam, like bosmasam. Like bosishmayam deymanda keyingi videoga. Ey, bitta narsa aytayim, do'stlar. Lisa ko'proq videoga chiqishi uchun like bosing, bo'lmasa chiqmaydi. O'zi ham aytdi menga shu gapini, to'g'rimi? To'g'ri. Nechta joning bor, Lisa? Men o'lishga yaqin jonim. Jonim yo'q. Manikim 5 ta jonim yo'q. Mana, o, hech kim yo'q ekan sandiqqa. O, non bor ekan. Nonni oldim. Temir bor ekan. Senga bitta кирка yasab beraman. Ey, uzr, uzr. Senga temir oldingmi? Hı? A, bo'ldi, баг bo'pti o'zi. Mana uni o'ldirsam yaxshi bo'ladi lekin. Ay, palakat qizi. Palakat qizi. Yaramas, o'lama. Bos, Lisa, bos. Молодец, qiz bola bo'lib turib bosadi-da mana bunaqa qilib. Молодец. Sundir dol. Bo'ldimi? Bu tarafga o'tmaymiz, kerak emas, ha. Kamon, pamon tushmadimi? Sen bunday qo'y, mana qo'y. Lisa, Ikkita kamonim bor ekan. bittasini ber menga. Ikkita, ikkalasini ham beraman. Bittasi senga. Kamon o'qi bormi? Hı, bitta. Menga bo'l, kamon o'qi kerak emas menga. Faqat ana kamon tayla bo'l. Kamonim yo'q. A, kamon bor deding-ki. Kamon o'qi bor dedim. A, da, no. Do'stlar, yomg'ir ham yog'yapti-yu. Endi bilasanmi? Like bosinglar. Opa! Bu bechora like bosmaganlar juda ham xafa bo'lyapti. Ay, yig'lash darajasi ham borku. Mana. Ha? Man jonimga vahsham. Lisa, a. Tutolmaysan, kal, kal. Qovunni chuchvarasini yeyibsan, kal, kal. Assalomu alaykum. Tepadan uy qurib olaylik. Mana bu yerdan. Qayerga ketyapsan, Lisa? Ha, bu gapirmaydi bo'ldi. Chunki men uni jonini uruvdim. Ha? Tezroq yur. Okey. Okey, bolalar. Biza borku terrakotam nima deydi bu yerda? Qanaqa oppoq daraxtlar joyiga kelib qoldik. To'g'rimi, Lisa? Juda ko'p gapirmagan uchun xafa bo'l. Do'stlar, meniki urush bo'tadi. Lisa gapirgan obunachilar xafa bo'ladi. Gapirishmayapti. Bitta jonim qoldi. O'ladim. Men gapirishimni istayotgan bo'lsa, istasak. Istayotgan. Like bosiz. To'g'rimi? Men urasam hozir bilaman. Men Mana buni ular uchun chiqaraman. To'g'ri. Do'stlar, videomiz shu joyda tugadi. Bizni kechirgan. Короче, Lisa parod qo'ydi. Bilmayman nima ya. Urib qo'yding-ku. Seni tugadimi? Ay, ahmoq. Biz qayergaliklarni bilmayman men endi. 5 xona bo'ldi, короче. A, bo'ldi, videoni tugatamiz. Bo'ldi, tuga. O'ta olmadik. O'lgin. O'l. O'ldim manda. Nima ya? Endi o'larsan. Chuqur kavlab ketdi, o'l. Do'stlar, mana urib suvib ketmanglar, mana ko'rib ketdi, urib san urdi. Ha, mana jonim bittalik miltiraverinki challenge shuncha 45 kun yashadik. Xolos. Sen tentakdir, bok. Challengedan o'tolmadi-da. Do'stlar. O'ldirib beraymi? Oldinda. Ko'rasan mana. Ha, sharaf bering. To'xta, hayla, do'stlar, ana u tarafga edi bu. To'xta, challenge tugatmayli. Mana qayerdan. Yo'q, to'xta, qimirlama. Ana oppoqli daraxtlar joyi to'g'rimi do'stlar? Mana shu tarafda hozir 5 minutda topaman. Oppoq daraxt. Hozir 5 minut. Mana qilamiz, yugurib ketaveramiz, tolcha yuguramiz. Anaqa joydan o'tdik shekilli, shekilli. Anaqa joydan ham o'tdik. Assalom. Mashinadan o'tavering desa. Qara. Mashinadan o'tavering. O'lar. O'ldir o'zini. Bitta jon qoldi. Короче, do'stlar, videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Shu yergacha ko'rgan bo'lsangiz, kommentariyada yozib qoldiring, ko'rdim deb. Nima? O'lgin, qanday o'lishni bilasanmi? Suv tagida o'ldi. Aytib beraman. Молодец, молодец. Anaqa. Bo'ldi, Adhamchik dronlar bular. Sekin ey. Молодец, давай. Videoni barcha tomosha qilganlar uchun kattakon rahmat. Videoni shu yergacha tomosha qilgan bo'lsangiz, like bosing, obuna bo'ling. Biz challengeda o'tolmadik. Kimga qanaqadir challenge bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Ko'rishguncha deb qolishni, xayr demasdan ko'rishguncha deymiz. Lisa, xayrlashib. Xayr barchaga. Ichimga nima qilyapsan? Tomosha qilgan bo'lsangiz, like bosib qo'ying. Xayr. Obuna bo'ling. Biz challengedan 100 kundan o'tolmadik, 48 kun yashab o'ldik mana. Endi bizni a'lon qiling. Kommentariyaga yozing, yana necha kun yashab beraylik. Yo'q, kommentariya yozib qoldiring. Kimga qanaqadir fikr yoki nima challenge bo'lsa, o'shani yozib qoldirishni unutmang. Bu safargi videoga men bilan o'ynasinmi, yo'qmi endi aytadi. To'xtab, previewga bitta rasm tushib qo'yaylik. Ke, to'xtab, bitta screenshot qilaman previewga. Ke, olimga ke. Previewga rasm qo'ygan. Mana ana shunday qara. Ana shunday qara. Va bitta screenshot. Yana bitta. Bo'ldi. To'xta, sal chiroyliroq turaylik. Previewga rasm bo'ladi. Mana qara, mana bo'ladi. Bitta. Opa. Barchaga tomosha qilganlar uchun rahmat. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Xayr.